Ixtiroim kema. Hozir buni mana ko'lda hozir suzdiramiz. Sovuq bo'lishiga qaramasdan olib keldik kemani. Mana parragi, mana batareyasi. Bu hozir кручатель ni yoqib ko'rsataman. Kommentariyaga fikrlar kelgani uchun shu yerga olib kelishga harakat qildik va olib keldik. Mana o'zim yoshim 14 da, ismim Sultonbek. История mizga kirib ko'ring, azizlar. Yoqqan bo'lsa, layk va подписка tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Hozir yurgizib ko'rsataman. Mana yaxshi ketyapti. Shamol bo'lyapti-da, shunga qiyshayib ketyapti. Mana hozir obidgacha borguncha videoni olishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, azizlar.